Allah rahmet qilsin. Otamdan o'zi ko'p gapiraman. Otamni nasihatlarining orasida shunaqangi nasihat bor ediki, hayotga qaraydigan bo'lsak, bir odam bir narsaga qaysi yo'l bilan erishgan bo'lsa, xuddi o'sha yo'l bilan o'sha narsadan mahrum bo'ladi deb aytardi. Alloh subhanahu va taoloni dunyodagi odamlarning o'rtasiga qo'ygan sunnati xuddi shu. Masalan, shunaqangi davlatlar bo'lgan tarixda to'ntarilish bilan o'tirilgan o'sha rahbar ham xuddi shunaqa ketgan. Demak, kuch bilan kelgan odam kuch bilan ketadi. Zulm bilan kelgan odam zulm bilan ketadi. Biron bir joyga xiyonat bilan, chaqimchilik bilan o'tirgan inson chaqimchilik bilan o'sha joydan ketadi. Alloh subhanahu va taoloni insonning hayotiga qo'ygan qonuni, sunnati shu. Odam nima qilsa, o'sha narsani hayotda natijasini ko'radi. Qoida dasturki, if'al ma shi'ta kama tadinu tudan. Ya'ni xohlagan ishingni qil, xohlagan amalingni qil, qanday ish qilsang, qanday amal qilsang, xuddi shunaqa muomala ko'rasan. Xuddi shunaqangi natija ko'rasan. Natijang xuddi shunaqa bo'ladi. Alloh taolo senga qilgan ishingga yarasha o'sha narsani qaytaradi. Shariatda bunaqangi mavzudagi qonunlar ko'pda, mana xodama xodima, kim xizmat qilsa xizmat qilinadi, kim yaxshilik qilsa yaxshilik ko'radi, yomonlik qilsa yomonlik ko'radi. Insonning hayoti o'zini qiladigan fe'lini aksini o'ziga ko'rsatib turadi. Hamma narsa o'zimizga ko'rinib turadi. Hech qanaqangi ishimiz besamar, beholat qolib ketmaydi. Hattoki demak, qiladigan gunohlarimizni ham biz natijasini ko'ramiz. Hamma gunohini natijasini ko'radi, yaxshilikni mukofotini oladi. Xuddi shunaqa, demak, g'ibat, chaqimchilik mavzusida, demak, agar chaqimchilik qilib turib, biron bir insonga zarar keltiradigan bo'lsak, bizga ham shu chaqimchilikning orqasidan zarar keladi.